Ushbu uyimiz lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, uyimiz Orzuda qariyalar uyiga yetmasdan chapdagi birinchi ko'chada joylashgan. Mahallalar asfalt qilingan, qo'shnilar ko'p ko'chib kelgan. Videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rishni maslahat beraman. Chunki bugun sizlarga obzor qiladigan uyimiz juda ham qulay narxda, ham juda ham ko'p fichkalar bilan birga sotiladi. Mana shu qurilishi yakunlanmagan hovlimizning maydoni 8 sotixga ega. Nima uchun 8 sotix kichkinaroq ko'rinadi deb hayron qolayotgan bo'lsangiz kerak, orqasida ham alohida hovlisi bor. Demak, uyimizda yana ko'plab fichkalar bor. Bittadan-bitta sizga video davomida tanishtirib boraman. Kirishingiz bilan birinchi mehmonxonamiz, yonida yana bitta mehmonxonamiz yon-bayon joylashgan. Yoki boshqa maqsadda foydalanishingiz mumkin. Ichkarida alohida sanozili yana bir xonasi bor. Mana bu yerda bolalar xonasi o'g'il bolalar uchun, bu tomoni esa qiz bolalar uchun moslashtirilgan. Yana bir e'tibor beradigan joyingiz pastda podval qismi ham bor. Podvalimiz ham 2 xona. Yana yuramiz bu tomonga. Uyimizning o'rta qismidan o'tganimizda ikkinchi qismiga yetamiz. Bu yerda ham podvalimiz bor, keyin yana xonalarimiz ichida alohida sanuzillari bor, 4 ta xonamiz bor, bu tomonda ham yana 3 ta xonamiz bor, hamda pastga tushadigan qismimiz bor. O'ylab qolgan bo'lsangiz kerak, uyimizni podvali bo'lsa kerak deb. Yo'q, bu 2-qavat. Hayron bo'layotganingizni bilaman, video davomida ko'rasiz. Aslida uyimizning 2-qavati mana shunda joylashgan. Demak, 2 qavatli uyimizni hamda podval bor uylarimiz bilan jami hisoblaganda umumiy xonalar soni 25 ta. Undan tashqari yana 6 ta sanozilimiz ham bor. Uy juda ham katta. Endi yana fichkalarini ko'rsataman. Ko'rib turganingizdek, bu orqa hovlimiz. Orqa hovlimizni to'liqligicha beton bilan devor o'rilgan. Undan tashqari yana bitta eshik uchun xot qilib qo'yilgan. Xohlasangiz u ko'cha, xohlasangiz bu ko'chadan chiqib ketishingiz mumkin. Uyimizni istasangiz tayyor holatda beton plitalarni bosib yana 1 qavatga ko'tarib 3 qavat qilsangiz ham bo'ladi. Kommunal tarmoqlarga keladigan bo'lsak, ushbu hududimizda gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan umuman muammo yo'q, barchasi tortib qo'yilgan. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, demak uyimiz sizga aniq yoqdi. Ushbu uyimizning narxi faqatgina eksklyuziv Namangan uylari uchun juda ham arzon narxda, ya'ni bu atrofdagi yer narxida beriladi. 8 sotixli 25 xonali umumiy 6 ta sanozillar bor. Ushbu uyimizning narxi atiga 99 ming dollar. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Sunnat degani oz-moz o'tib berishadi. Unutmang, Namangan uylarida qoling.